Barchaga assalomu alaykum. Mana go'zallik nima deyapti? Ko'rib baho beramiz. Juda chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Choklariga e'tibor qilib qo'yamiz. Kufka gullardan foydalandik. Juda chiroyli chiqdi. Tepalariga darvozaxonada o'tirganda shabada o'tib turishi uchun buni tayyorlab berdik, lazerdan ishlov berib. Mana burchaklariga ham juda e'tibor qilamiz. Darvozamiz egasiga olib borib berishga tayyor. Mana ruchkalarga ham bitta baho qilib qo'yamiz mana. Ручной работа deydi-yu. Ручной работа, xudo xolasa. Juda chiroyli chiqdi. Yoqqan bo'lsa, xizmatimiz uchun bitta like so'raymiz, bosib qo'yamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Eshikchalariga bitta baho beramiz. Juda chiroyli chiqdi. Xudo xolasa. Yurim nasib qilsin. Kimga mana shunday darvozalar zarur bo'lsa, tayyorlab beraveramiz. Sog' bo'linglar.